Kiyganinglardan keyin, qiziljoylar, mana shunaqa qilib, chiroyli qilib, viqorni yurishinglarga to'g'ri keladi. Hadicha brend оптом do'konida yana yangi kolleksiyalar. Qiziljoylar, oldilari полный tugmachada, bular рабочий, etaklari qo'sh etak qilib ishlangan. Yenglaridagi, yoqalaridagi украшения larga o'zinglar bitta baho beringlar. Плюс belida belbog'i bor. Belbog'ini boylab, boylamasdan kiysanglar ham eninglarda juda ham chiroyli turadi. Yonlarida рабочий карман lari ham bor. Sifatga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hamma qizlarimizni qomatiga идеальный tushadi. Matosi esa итальянский батист, qizlarjonlar. Hozirgi havoga maza qilib kiyib yursanglar bo'ladi. Eninglarda bor yo'qligini umuman sezmaysizlar. Sizlar uchun расцветка larni eng so'nggi trenddagi to'rt xil расцветка da chiqazib qo'yganmiz. Mana bu коричневый ni go'zalligini qaranglar. Bemalol dugoninglar bilan ko'chaga chiqsanglar, kiyib olsanglar bo'ladi. Bunisini esa xo'jayininglar bilan ko'chaga chiqqaninglarda, mana buni to'yga kiysanglar, eninglarda yondirib yuboradi-yu, qorasini gapirmasam ham bo'ladi. O'zinglar kommentariyaga yozib yuborasizlar. Размер larga keladigan bo'lsak, 46 dan 58 gacha. Har doimgidek доставка larimiz ishlayapti. Bemalol do'konimizga kelib, kiyib ko'rib, xarid qilib olib ketsanglar ham bo'ladi. Qiziljonlar, bular hammasi sizlar uchun. Большемерка kiyayotganlar ham kelinglar, uyalmasdan kelaveringlar. Ayniqsa оптом chilar, sizlar uchun narxlarni ham чётко qilib beramiz. Narxini ham mayli, sizlar uchun aytib o'taman. 250 mingdan, оптом chilar, sizlar bilan alohida gaplashamiz. Kelaveringlar, barchalarni Hadicha brend оптом do'konida kutib qolamiz.